Bitta haqiqiy akam bor, unutmagin. Tushundingmi? Oh, ana odamlarga ishonma. Ular hammasi soxta. Agar ularni aytganidek bo'lsa, siz meni qamatmoqchi bo'lgansiz-a, to'g'rimi? Ularni aytganini qilmoqchi bo'lgansiz, shunaqami? Ha? Vujudimda bor o'lim. To'g'ri. Men sizdan o'lim. Qo'chamas. Samoshni ichi qo'sh azot oldiga. Hozir chiqaman. Qara, qo'g'irchoq o'ynab kirib ketibdi. Qo'g'irchoqmas, bu bizni bolamiz. Ha. Bolamiz. Ammo bilishmaydiki, o'zlari meni odam bolasiga ishonmaydigan ahvolga keltirib qo'yishganini. Xotinimni ko'z oldimda tahqirlab, shu ahvolga tushib qolishiga, farzandimni nobud bo'lishiga sababchi bo'lishdi. Oyog'iga ilashgan xasni tez olib tashiydi. Mahkamroq ushla. Dema. Asuda. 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 Dema. O'ldirama. Bakir, o'ldirama Bakir. Dema. Bakir, qo'y var. Shinnagin, xotini falaj bo'lib qolgan, bilasanmi? Ha, o'yinlar farokanda bo'lib ketdi. Boyligim hisobini bilmaydigan odamman. Lekin baxt qani? Xotirjamlik qani? Odamlarga nisbatan mehr-muhabbat qani? Hammasi sani deb bo'ldi. Hammasini zarra so'qigansan. Menga qara. Men qaysi ko'chada qolib o'lib ketmaysanmi, it? Qani, turing. Jazot. Olib chiqsa yaqinlashtirma bu yerga. Jon Temir, eshit, iltimos. Yo'qot. Jon Temir, qo'yma. Qo'yvot edim. Qani qarab tur. Jon Temir. Tinchlikmi aka? Kim u odam? Menga qara. Vaqting bemor olma. Ha? Nima edi? Bugun juda ham ko'p asabiylashdim. Menga sherik bo'lasan? Yo'q, ey, uyalaman. Menga qara. Meni qizlarga, ayollarga shilqimlik qiladigan odatim yo'q. Shunchaki xarakterim menga yoqib qolgani uchun taklif qilyapman. Urmaysizmi? Jin emasan? Yetdikmi? Bo'pti. Yetdik. Ey, o'zi sizdan pul so'rab kelgan odamni nega unaqa qilib tashladingiz? Menga qara. Men hech qachon o'zimdan o'zim yomonlik qilmayman. Ayol kishiga yumuman, shunchaki sherik bo'lasan. Shunday? Yur. Pul berasmi? Yuraverchi. Bo'ldi, qani. Iltimos, Olqun aka. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Faqat noto'g'ri xayolga bormang, maylimi, iltimos. Shu kishi mering. Odami tugashidi-yu, boshlanishi-yu. Shu odammi sen kasal deb yuribsanmi? Bu kasalmas. Qara qordini kattaligini. Butun dunyoning ovqatini hammasini yeb qo'yadi. Mana shu yigitni deb siqilib yurganmiding? O. Mana, ering, tushungan odam ekan. Ketdi, yur. Qayerga? Nima gap o'zi ukam? Ochiqchasiga gapiravering. Tinchlikmi? Xotiningiz ishlari haqida eshitgandirsiz. Taqinjo masalasida. O'rtada lattaga o'xshab qolaveramanmi? Bunga qancha rasxod qilganimni bilasizmi? Charos, nimaga unaq qilding? Qing'irishni qiyig'i 40 yilda ham chiqadigan gap bor. Aytdim-ku,
To'lqin aka, boshqa ilojim qolmadi. Dorilaringizga pul topishim kerak edi. Mana bu yigitni yonida yuzimni yerga qaratding. Bu kunimdan o'lganim yaxshi emasmi? Jon kerak bo'lsa, olib qo'ya qolsin. Lekin bunaqa sharmandalik bilan meni yerga urishiga chidab tura olmayman. Siz meni turmush o'rtog'imsiz. Bunaqa gaplaringizga gapirmang, iltimos to'lqin aka. Shunday qilib Allohim bizni sinayotgandir balki. Iltimos, unaqa gapirmang. Boshiga ozroq tashvish tushgan har bitta musulmon ayol erini tashlab ketaversa, sadoqat degan gaplar qayerda qoladi? Nikohni qadri qoladimi to'lqin aka? Yana qaytarib aytaman, charoz. Mani tashlab ket. Sandan mingdan ming roziman. Bunaqa pastkashlikka mani deb borma. Nima bo'lsa peshanamdan ko'raman. Hech qachon. Domla nikoh o'qiyotgan paytda so'nggi nafasimgacha ular bilan birga bo'laman deb qasam ichganman. Tosh kelsa kemirib, suv kelsa simiraman deganman. Bu gapingizni gapirmang, iltimos. Sizi bu holizni hech qachon tashlab ketmayman. Ofarin. Juddayam ta'sirli jumlalar. Ta'sirli so'zlar. Qoyil qoldim lekin. Zo'r aktrisa chiqar ekan. Odamning ko'rinishiga qarab qarishlamaydi qaynar aka. Qalb go'zal bo'lsin. To'lqin aka bergan mehrni hech qaysi sog'lom, zabardast erkak ham bera olmaydi. Iltimos keting. Xizmatlarini qilib, Allohni dargohida ulug'lanishga umid qilganman. Shunaqa bir yig'lab yuborgilarim kelyaptiki. Afsuski, yig'lashni unutib qo'yganman-da. Yoshligimizda balki siz ham ko'rgandirsiz. Begemotga ko'ngil qo'ygan to'tiqush degan bir ajoyib multfilm bo'lardi. Shuni jonli ko'rib turgan deyman. Uka, bilaman. Oldingizda tilimiz qisiq, yuzimiz qora. Shuning uchun ham chidayapman. Senga o'xshab, ko'nglim, qalbim mag'or bo'lgandan ko'ra shu holatimga ming shukr aytaman. Chiqib ket yaxshilikcha. Bo'lmasa, o'limimdan oldin seni o'ldiraman. Hozir turishingda oborib ani shashlikchilarga topshiradigan bo'lsam, go'shingni puliga mashina olib haydashadi. Hoy maras! Hoy maras! Sen mani erimni kasalchilik ko'rayotgan bo'lsang, uni himoya qiladigan urg'och sheri bor, tushundingmi? Hozir seni yo o'ldiraman, yo o'laman. Qo'l yon. Ket dedim. O'zingni bos. Yo'qol. Yaxshi, men ketaman. Lekin hammasi uchun javob berasan, tushundingmi? Ko'zimga ko'rinma. Yo'qol. Chunki olaman. Yo'qol, ket. Qaytib kelma. To'lqin aka. Meni kechiring, iltimos. Sizni xafa qilish niyatim yo'q. Men bunaqa xato ishga qo'l uraman deb hech ham o'ylamagan edim. Iltimos, meni kechiring, to'lqin aka. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Kechiring. Iltimos, meni kechiring, to'lqin aka. Yuring, birga ovqat qilamiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Iltimos, yuring. Hididan juda ham mazali ovqatga o'xshayapti. Aka, uylaringiz zo'r ekan-a, xoshimatli. O'zingizmi? Yo'q. Men uyim emas. Men qurilish bilan shug'ullanaman. Uyda muammo yo'q. Buni ukamga qurib berganman. Tez kunda uylantiraman. 6 xonali. Shu uyni sovg'a qilmoqchiman. Ukalarim baxtli bo'lsa bo'ldi menga. Aytgancha sanam, akammi, ukammi bor degandek bo'luvding-a? Egzagim bor degandek bo'luvding. Ha? Nima ish qiladi u? Bilmayman.
Mayda chuyda ishlar bilan shug'lanib yuratdi aka. Hech bir ikki bo'lmaydi. Aytmoqchimanki, agarda mabodo ish yurishmayotgan bo'lsa, o'zimga ish qo'ymoqchiman. Lekin o'zichi rosa harakatchi bola. Endi bilasiz-ku, kambag'alaga har doim hamma eshiklar yopiladi. O'zi bizaga nega yaxshilik qilmoqchisiz? Aytdim-ku senga, xarakteri menga yoqib qoldi. Shunga senga ham, oilangga ham yordam bermoqchiman. Aka, xarakterim nimasi yoqib qoldi? Hech qaysi bolaga yoqmaydi. Hammasini gapi bitta. O'lgidek betga choparsan, qiz bola ham shunaqa qo'pol, qo'rs bo'ladimi deydi. Sinim, men bo'yda olmasman xotiramni. Sani shaddodliging, kirishimliging, kayfiyat ko'tarishliging yoqdi menga. Bugun kayfiyatim umuman yo'q edi. Sen kayfiyatimni ko'tarding. Shuning uchun seni mukofotlayman. İçesanmı? Yok ey aka. Umrumda içmegen ben. Bugün birincisi bolarken de. İçişge içerdim. Onan bir içere. Kızım uyuyalı işge pul yığış üçün işlep yürüp dedip öyleydiler de. Ama bosa bu yerde içip yoma işle kısam. Ertege onamı başını egip koyman ko aka. Cünarlı. Onun yaş tarbiye kigeni geldi. Ulanı ihtiyat kıl hop. Menga qara. Agarda ishonchimni oqlasang, boshqa o'g'irlik qilmaslikka va'da bersang, bitta 3 xonali dom andan senga sovg'a qilaman, xo'p? Faqat bu ishlarimni tashlayman deb va'da berasan. Hozir. Bono yaxshimisan? Bo'yardo, keldingmi? Kir. Qalaysan, dugonajon, yaxshimisan? Ha, rahmat, yaxshi. Nega kayfiyating yo'q? Nimaga o'qishga bormayapsan? Jiyanim o'g'irlab ketishdi. Nima? Jiyanimni deysanmi? Hech kimga aytma faqat. Kim o'g'irlab ketdi? Bilmadim, Jon Temir degan odam ekan. Tinchlikmi axir, nega o'g'irlab ketishadi? Pul so'rayaptimi? Akam bilan o'rtalarida qanaqadir adovati bor ekan. Mayli o'rta, uyga bora qoling, o'qishga borgin, xo'p? Boraman, azgina o'zimga kelay. Uyimizdagi muammolar tugasin. Mayli. Bo'pti unda, xo'p. Bo'pti o'rta. Bo'pti o'rta, gaplashamiz. Xo'p. Rostdan uy sovg'a qilasizmi? So'z bersang. Siz aytgandek qiz bo'lsam bo'ldimi? Yaxshi qiz bo'lsang, yomon yo'lga kirmayman desang bo'ldi. Men o'zi hech qachon o'g'irlik qilmaganman aka. Yaxshi qizman o'zi. Xo'p. Faqat ba'zida. Xo'p. Alo. Alo. Javdod qani? Qachondan bersang Javdod bo'lib qoldi. Nega sansirayapsan? Qani deyapman. Yo'q, kayfing bormi? Menga qarang. Mana aka emas. Endi uni aka demayman. Top bering menga. Tomdan tarzi tushgandi. Nima deyapsan o'zingdan o'zing? Sizlarga hamma narsa mumkin-a? Xohlasanglar, qizlar bilan kayf qilasizlar. Xohlasanglar, birovni burnini yerga ishqalaysizlar. Faqat sizlarga mumkin. Menga esa bitta qizni yaxshi ko'rish mumkin emas. Qachon qizlar bilan kayf qilganimni ko'rgansan? Nimaga bo'ldi, asabimga o'ynama. Menga Javdod kerak. Nima deysan unga? Yuzma-yuz turib gaplashishim kerak. Unda o'ziga qil, menga qilma. U telefonini ko'tarmayapti. Uyda. Mani gaplar muhokama qilmay, tushundingmi? Bo'pti. Alo, aka. Aka. Ha, aka. Tinchlikmi? Boylada tashvish bo'lmaydi deganni. Mana. Bilasanmi? Men tashvishlarim oldida seniki xursandchilik, ishonaver. Aka, o'zi U kizi nimadan jahl chiqyapti? Menga qiziq bo'lyapti-da shu. Ol bemalol yeb ichib o'tir. Bo'pti, aytmasangiz aytmang. Voy. Akam qo'ng'iroq qilyapti-ku.
Gaplashaver bemalol. Tinchlikmikan? Alo. Qayerda yuribsan? Mehmondorchilikda, aka tinchlikmi? Pishirib qo'yibdimi yarim kechasi? A nima deysan menga? Tez yetib kel. Akam, ke deyapti. Menga ber telefonni. Menga ber. Men o'zim tushuntiraman. Alo. Yaxshimisiz ukajonim? Tushunmadim, sen kimsan? Ukajon. Salmon bilis o'g'li. Seningiz bilan chiqishib qoldim. Juda ham yaxshi inson ekan. Siz xavotir olmang. Biz shunchaki aka-singil bo'lib gaplashib o'tiribmiz. Mana uyimda. Yarim kechasi erkak kishi bilan aka-singil bo'lishi mumkinmi? Mayli, asabiylashmasdan baqirmasdan gaplashavering. Ber telefonni o'ziga. Uka. Yoshim katta. Siz unaqa yomon xayollarga bormang, xo'p? Shunchaki singizni menga xarakter yoqib qoldi. Nima? Qarot yem yemaydimi? Kimni quloqiga lag'mo osyapsan? Ber telefonni deyapman. Ukam, eshiting? Ertaga aka-uka bo'lib ketishimiz mumkin. Gapirayotgan gaplaringizga uyalib qolasiz. Yomon gapirarkansan, ha? Chalag'ingni chiqarib tashlayman. Ber telefonni. Alo, aka, menga qara. Sen gapni oxirgacha eshit. Bu aka yaxshi inson ekan. Senga ham ish beraman deyaptilar. Mana bu xotinni jag'i-jag'iga tegmayapti. Tez yetki. Bizga uy olib bermoqchi bu aka. Gapni ko'paytirma. Sen nima deyapsan? Yetki deyapman senga. Eshitmayapsanmi? Bo'pti. Qilaman hozir. Akam tez kelyapti aka. Menga qara. Hozir vaqt ancha kech bo'ldi. Ertaga o'zim borib qo'yaman. Bemalol yeb ichib, ana muzlatgichda hamma narsa bor. Bemalol shu yerda qolaver. Xo'p, men ketdim. Mayli. Erta ertalab kelaman. Voy, orasdan shu uyda bitta o'zim qolamanmi? Voy, zo'ru! O'tir. Aka, rostdan o'zim ko'rdim. Nima, rostdan ham Jon Temir deyapsanmi? Ha, aka. Jon Temir mashinada olib ketdi. Nima? Aniq ko'rdingmi? Kamiga 100 dona o'pib qo'ydi. Bo'lishi mumkin emas. Singing, nima qilib o'ralashib yuribdi u bilan? Shuni tushunmayapman, aka. Bo'pti, o'zingni bos. O'zingni bos. O'ldiraman, aka, o'ldiraman. Tinchlan. Telefonda Jon Temir bilan gaplashdingmi? Balki sen adashgandirsan. Nega adashaman, aka? Nilufarni 1 km uzoqlikdan ham taniyman u. Singlim-ku, aka. O'sha singing orqali seni bilib olishi mumkin. Sanlarni men bilan ekanligini bilishlari mumkin. Keyin muammo bo'lishi aniq. Tez singlingni undan ajratib olishimiz kerak. Tinchlikmi adasi? Yana nima baloni boshlabdi bu boshingizga? Men sizga necha marta gapirdim. Shuni uydan yo'qoting. Bir kun boshingizni baloga tiqadi demadimmi? Nima boshlading yana? Sandan tinchlik bormi yo'mi o'z uyimizda? Yur bu yoqqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kejavdo. Nima gap? Yangilik bormi? Jobir taklifingni qabul qildimi? Bilasiz-ku, men hech qachon mo'ljalda adashmayman. Onsongina ko'ngan bo'lsa, sal ehtiyot bo'lish kerak. Nega? Ko'rinishdan ahmoq odamga o'xshamaydi. Bilasanmi? Ruslarda bir maqol bor. Daveray, nu praveray. Tushundim. Ruschani ham yoraveraman, ha? Biror joyga dam olgani oboraymin. Ha, yo'q, hozirgina Xadicha xaloqat qilaman deyotdilar. Ha, yaxshi. Ha, aytgancha, qora sochim ish tashab ketmoqchi. Nega? Qo'rqayaptimi deyman? Bilmadim. Zufar Rahmonli qilib qo'yibdi. Qora soch aytdi. Thank you.
Alo, assalomu alaykum. Alo. Ha, qorasoz, qalaysan? Yaxshi. Bizdek g'ariblarni xudoning nazari tushgan odamlar eslasa, hayajonga tushib qolarkan odam. Boy aka, nega hayajonlanasan? Tinchlikmi? Yo'q, hammasi joyida. Xitoy olsan, de qorasoz. Bilasanmi? Sirkda ishlaganingda ham sandan yaxshi masxara ovoz chiqardi. Endi masxarabozlarni ishi yurishmasa, chet elga ketib qolmasin deyman-da, boy aka. Bilasizmi, anu Zufarukiz hamma joyni chigallashtirib yubordi. Zufar? Nima qildi? Boy aka, bo'ldi, men charchadim. Men ketmoqchiman. Menga qara. Gapimni yaxshilab eshit. Endi eringni oldinga jo'nataman. Ikkaling ishni oxirigacha yetkazib qo'ysalar, tushundingmi? Boy aka, keling to'xtataylik shuni. Keragicha men hamma ishlarni bajarib qo'ydim. Lekin anu ukiz Zufar katta xato qildi. Qorasoch. Mani eshitgin? Ishimni og'irlashtirdi. Men bu yerda ortiq qola olmayman. Qorasoch, shoshib qaror chiqarma. Zufar masalasini o'zim hal qilaman. Sen qo'rqma, menga ishon, xo'p? Boy aka, Gulshoda hammasini o'zi sezib yurgandi. Nimaga unaqa deyapsan? Bir ikki marta u yoqamdan ham oldi. Qilga osilgan bitta zo'rg'a turgandim. O'shani ham ukiz qachirib tashladi. Boy aka, mani tushuning. Men ketaman, ketmasam bo'lmaydi. Nima qilsa ezam qilavering. Qorasoch, to'xta, mani eshit. Alo, Qorasoch. Alo. Joyingda o'tir, demadingizmi? Qo'yaver. Bugunchali erimini dam olsin. Qorasoch, kalom berni kal boshiga rasa nog'ora chalsin. G'uboradan chiqib olsin. Ertaga Qorasochchi masalasini o'ylab ko'ramiz. Sen bu yoqda Jobir masalasini hal qil. Xo'p. Tushundim. Ketdi-yu bu joyga. O'tirib ovqatlanib kelaylik. Hozir ovqat pishadi-yu. Ey, anu Zufar kelsa hozir kayfiyati ham o'tirishi ham dabdala qiladi. Yuragini tovoningga tushirib qo'yibdi-yu. Ming'ir-zing'ir qilib. Gapirmang. Bo'pti, boshqa joyga borsak boraveramiz. Yo'ldan Nilfar ravolamiz. Aytgancha anu sani xabaring yo'g'i? Yo'q, kim u? Borganda tanishib olasan. Menga qarang aka, mabodo o'sha qizga ko'ngil-pungil qo'yib qo'yganingiz yo'qmish qilib. Ukam, qo'ysang-chi. Bilasan-u, keningdan boshqasi ko'zimga ko'rinmaydi. Shunchaki xarakter qanaqadir yoqib qoldi menga. Shaddo, qanaqadir gaplar odam kayfiyatini ko'taradi. Bo'pti, ketdik, olamiz unda. Bo'pti. Ketdik. Menga qara. Erkaklarni shigarlashmagin deb necha marotaba aytdim. Adasi, aralashmasam, mana shu jon temiriz bilan qirpichoq bo'lib dushmanga aylanasiz. Mana, asl bekisi oilasini parokanda qo'rdi. Endi navbat bizga keldimi? A? Sizni boshingizga bir narsa kelmasin deyman. Endi nimaga o'shab o'tiribsiz uyda buni o'zi? Hayding, yo'qoting buni. Asalbekka jon temir ziyon yetkazgani uchun ham bu yigitni o'zim bilan olib keldim. O'zimni himoya qilish uchun ham bu yigit menga kerak, tushundingmi? Ertaga ana u binafshaga o'xshab bizni Saodatga ham zarar yetkazsa, undan keyin nima qilamiz? Ana o'shanda keyin nimaga indamading, nimaga aytmading onasi deyishingizni xohlamayman. Hafiza, sal fikrimizni jamlab olishga qo'ygin. Xo'pmi? Mayli adasi, nima bo'lsa bo'lsin. Lekin mana shuningizni yo'qoting, iltimos. Mana shuni singlisiga jon temir telefon qilganini o'z quloqlarim bilan eshitdim. Bilasizmi, qo'ng'iroqdan kelgan yigitini oldiga shoshayotgan qizlardek o'zini bozorga solishni boshladi. Hattoki menga do'q urishga tushdi. Ketmaysan desam ham, menga baqirib, qo'pol muomala qilib chiqib ketdi.
Siz ne oylab gapri yapman adası? Xonanga kir. Nimaga tushunmaysiz a? Kir dedim. Aka. Bu yerda o'tirmasdan tashqariga chiqishimiz kerak. İltimos qo'y yuboring mana. Nilufar mana singlim axir. Uni ham boshiga it kunini soladi jon temir. Shunaqa bo'lish aniq. Sen qo'ng'iroq qil. Sal chetga chiqib gaplashsin. Lokatsiya tashlasa o'sha manzilga boramiz. Faqat o'zingni bos. Qani yur, ketdik. Aka. Aka. Uyda kimdir bormi? O'z Farjon. Assalomu alaykum. Xola yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Rahmat. Jon Temir akam uydami? Akalaringiz yo'q edi. Hozir chiqib ketishgandi ko'chaga. Ovqat qilgandim. Yevalasmi? Yo'q. Tomog'imdan ovqat o'tadimi, xola? Javdot akam kelmadimi? Ha, keldi-yu, darrov Jon Temir bilan birga chiqib ketishdi. Siz Asilbek aka uyda ishlagansiz-a oldin. Qulog'imga chalingandek bo'ldi. Ha, shunday, tinchlikmi? Bu yoqqa qana qilib kelib qoldingiz? O'zim ish qidirib keldim bu yerga. Nega so'rayapsiz, o'g'lim? Bilaman, xola. Haqiqatni yashiryapsiz. Akalarimdan qo'rqasiz. Yo'q, nega unaqa deysiz? Lekin men bu akalarimning qilmishidan uyalaman, xola. O'g'lim, sizga bir gap aytsamikin deb turgandim. Nima gap? Lekin qanday aytishni bilmayapman. Agar sizga aytganimni hech kimga aytmayman, siz aytaman. Xotirjam bo'ling. Nima gap o'zi? Bilasmi? Yirtulida kichkina qizaloq bor. Necha kundan beri qamab qo'yilgan. Qizaloq? Qanaqa qizaloq? Kimni qizi? Bilmadim. Akiz qaysidir dushmanim qizi degandilar. Ochig'i qizaloq qaraqmam kelyapti. Ota-onasiga juda ichkib qo'ygan. Ota-onasi ham bechora ezilib tomon bo'lgandir. Shuni o'zingiz yechimini qilasmi degandim. Qani yuring, chiqola. Yuring. Menga ko'rsating. Jon bolam, faqat mendan eshitganingizni hech kimga aytmang. Iltimos sizdan. Xo'p, o'tiraman, xola. O'zim ko'rib qoldim deyman. Akalaringizdan qo'rqaman, bolam. Xola, xavotir olmang, yuring, ko'rsating menga. Mani o'g'ri deb, o'zi taqinchog'imni o'g'irlamoqchi. Endi mani mashinaga o'tqizishayotganda Jon Temir akam qachoq bolalar bilan keldilar-yu, tort qo'lingni qizdan dedilar. Jon Temir akam yigitlari anu bolanichi daptalasini chiqarishdi. Akam. Ana shunday qilib tanishib oldik. Uzr, so'ragan ayb yo'q-u, o'zi asli qayerliksiz? Vodiydan mana aka. Oilaviy ko'chib kelganmisizlar bu yerga? Ko'chib kelishga pul qayerdan aka? Biz beshar akam bag'al bo'lsak, sizlarga o'xshagan boyvachcha bo'lmasak. Ota-onangiz nima ish qilishadi? Otam yo'q. Onam shu yerda, bir boyning uyida xizmatkor. U boy ham yaqinda ko'chib kelgan. Onamni ham birga olib kelgandan keyin akam bilan biz ham qop ketmaylik deb Toshkentga kelib oldik-da, aka. Bu tillalar qayerdan? Bu tilla emas, aka, bu taqir tuqur bijuteriyalar. Bularni barahovkadan olganman, aka. Bular tilla emas. Sir bo'lmasa o'sha boyi ismini bilasizmi?
İsmini miydi ya? İsmini miydi? Vay. Ah, akam telefon qilyaptilar. Gaplashib oling. Xos kelaman ha? Xo'p. Ovqatlarni yeb qo'ymanglar. Men qarang, bu qizni yaxshilab surishtirdingizmi o'zi? Surishtirdim. Xo'sh. Xuddi senga aytgan gaplarni menga ham aytdi. Vodiydan kelgan bitta boy, Asilbek. Xizmatkori Xadija xola, u ham vodiydan. Nimadir o'xshashlik tuyulmayaptimi sizga? Menga qarab ukam. Toshkent ko'chib kelgan bitta Asilbovacham. Minglab odamlar ko'chib kelyapti-yu. Mana chiqdim, nima deysan? Jon Temirdagi odam bilan o'tiribsanmi? Qayerdan bilding? Ko'p savol berma. Jon Temirdagi odam bilan o'tiribsanmi? Ha, tinchlikmi? Lokatsiya tashat, tez tashqariga chiq. Sani borib olib ketaman hozir. Nimaga aka, tinchlikmi? Tushuntirib ro'y gapir. Aytganimni qil, tushuntirishga vaqt yo'q. Qoch tez-tez. Lokatsiya esdan chiqmasin. A-a. Bo'pti. Har ehtimolga qarshi so'rab, surishtirib, ish qilgan yaxshimi deyman-da. Ukam, hammadan unaqa gumon qovurmagin. Undan ko'ra mana bulardan qo'y, ichaylik. Bugun bir dam olaylik, mazza qilaylik. Qani o'zi, qayerga ketdi? Qarachi. Ana, qochib ketibdi. Nima? Qochib ketibdi? Ha, hamma yoqni qaradim. Hech qayerda yo'q. Nima dedim men sizga, aka? Mayli. Bo. Hisobimdinga ayt, o'zi shug'ullansin. Bugün dam olaylik ukam, yomon charchadim. Xo'p. Amakijon, yordam bering, iltimos. Uyimga ketmoqchiman. Iltimos. Voy, bonun jiyani-ku bu. Amakijon, uyimga borib qo'ying. Iltimos, jon amaki. Xo'p, olib borib qo'yaman, yig'lama. Kim bo'ldi bemahalda? Alo. Alo. Bonu, yaxshimisan? Ha, Zufar, sanmisan? Jiyaning qayerdaligini bilasanmi? Xolasinikida, nima edi? Tushunarli. Nimaga so'rayapsan, tinchlikmi? Amma, ammajon, mana xolamnikida o'g'lab ketishdi. Mana qamab qo'yishdi. Muhabbat? Muhabbat sanmisan? Alo, Zufar? Qo'rqma. Uyinga olib boraman, xo'pmi? Ha. Hozir. Aka, kinayi. Kiyma mana. Aha. Aha, hozir uyinga boramiz. Xo'p. Qo'rqma, qo'lingni ber. Yuring, xola. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Nega meni aldadinglar? Kim sizni aldadi? Nima bo'ldi? Nimaga meni aldadinglar deyapman? Hoy, nima bo'ldi, tinchlikmi? Avval sizlar aytinglar. Nima keldi deydinglar? Nima deb aldading? Nima haqida gapiryapsan? Jiyanim xolasinikida masakan-ku. Uni o'g'irlab ketishgan ekan-ku. Siz qayerdan eshitdingiz, Bonu?
Zufar telefon kıldı. Savolumga javob beringlar. Xolasinikidami o'g'irlab ketishganmidi? Ha, o'g'irlab ketishgandi. Sen bunu qayerdan eshitding? Zufar telefon qildi. Bilganim shu. Hozir olib kelyapti. Voy, rost aytyapsizmi? Xudoyimga shukr. Dadasi eshitdingizmi? Qizimizni olib kelishayotgan ekan. Nimaga mana alda deylar shu paytgacha? Shumi uying? Ha, shu. Menga qara singlim. Aytadigan gap emas edi. Keldi. Ammajon. Muhabbat. Ayjon. Muhabbat. Bolam. Qizim. Bolajonim, yaxshimisan? Ey Xudo. O'zingga behisob shukr. Endi Jon Temir bilan oramiz ochildi. Rahmat Zufar. Arzimaydi bo'lmi? Kech kariga. Yo'q, rahmat. Keng safar. Mayli, gaplashamiz, yaxshi. Rahmat senga. Muhabbat, yaxshimisan? Qizim, jonim bolam. Senga hech nima qilishmadimi? Yo'q. Yaxshimisan bolam? Ha. Ey Xudoyim, o'zingga shukr. O'zingga shukr. Yuringlar uyga kiramiz. Yur qizim. Ichkariga kiramiz. Juda ham qo'rqdim oyi. Ey aka. Nimalar qilib yuribsiz? Endi yosh bolani o'g'irlashga o'tdingizmi? O'zi hisob bersin sizga. Oyjon? Oyjon? Oyi? Oyi? Oyi! Oyjon! Oyjon, nima bo'lyapti? Oyjon, o'zingiz sabr qiling. O'tib ketadi hozir oyjon. Oyjon. Men shunda o'g'limni kamsitish uchun chiqqanmanmi? Shunaqa xotin senga munosibmidi bola? Oila muqaddas-ku, bilasiz-ku oyi. Ajrash uchun qurilmaydi oila. Sizni qo'lingizdan hamma narsa keladi. Xolaga odamingizni o'ldirib, xolagan joyingizga ko'masiz. Shunaqami? Gapiring. Siz nega jemsiz? O'zingizni jiyaningizni o'g'irlab kelib qamaysiz. Sizdek odamga ukani o'ldirish nima degan gap? Boring, yigitlaringizni chaqiring.